dunyoga keladigan chaqaloq qiz bolami yoki o'g'il bola? Oilalardan bir qatori ko'z yorsa bo'ldi, Alloh nima bersa biz rozimiz deyishadi. Ammo bir qancha kishilarga o'g'il farzandli bo'lish o'ta muhim. Bu holatni ko'p qiz ko'rgan oilalarda ko'proq uchratish mumkin. Kobuldagi Malolay kasalxonasidagi qobilalarni bir necha qiz farzandga ega bo'lgan onaga yana bir qiz dunyoga keltirgani haqidagi xabarni qanday qilib xabar berish masalasi o'ylantirib qo'ygan. Zakiya Sarvari 20 yildan beri homilador onalar bilan shug'ullanib kelgan. U onalarning o'g'il farzand dunyoga keltirishga ishtiyoqi katta deb aytadi. Xonim Sarvari, agar yangi tug'ilgan chaqaloq qiz bo'lsa, bolaning qizligini onasiga aytmasdan birinchi bo'lib onaning ko'nglini ko'tarishga harakat qilamiz deydi. Bu holatlarga kuyov oilasining kelinga nisbatan o'tkazadigan bosimi va gap so'zlari sabab bo'lishi aytilmoqda. Zamona kami jinsiyat tifla xodami binaka doktaras. Ona bolasining jinsiyatini bilishi bilan vaziyati yomonlasha boshlaydi va bola hamrohi tushmay qoladi va shu sabab qon keta boshlaydi. Ruba xarobi mera. 7 o'g'il farzand ko'rgan shaxs do'stlari tomonidan baxtli deb sanaladi. Ulardan ikkitasi egizakdir. Tilvoq janoblari qiz bolali bo'lishni juda yoqtiradi. U qiz bolani ilohiy sovg'a deydi. Ba'zi vaqtda ba'zida hayotimda mana shu kamlikni his etaman. Ay kosh qiz farzandim bo'lsa edi. Yak doktor meydashdim. Azikini. Hamidulloh Arbobning 6 farzandi bor. Qiz hayotning yarimi va ular oila ne'mati deydi. Arbob janoblari Facebookda qizlarni himoya qilib kampanya ham boshlagan. U qizim borligidan baxtliman deb shoirni ham Facebook sahifasida yozgan. U o'z qizlari bilan suratga tushib, otasi qizlarni sevadi deb yozishgan. Arbobning asosiy maqsadi qizlarning haqlari ta'minlanib, jumladan ularga ta'lim va ta'sil zaminasi yaratilishidir. Ice cream oxluka chips. Unga ko'ra uylanmasdan oldin uning ilk orzusi qizli bo'lish edi. O'zimachila hatto vadan o'kiraman. Uylanmasdan oldin qizim bo'lishni xohlardim va u uchun hatto kiyim-kechak ham sotib olgandim. Afg'onistondek an'anaparast mamlakatda Hamidulloh Arbobga o'xshagan odamlar soni juda kam. Farhangiy va iqtisodiy masalalar sabab ko'plab oilalar, jumladan otalar dunyoga keladigan farzandlari o'g'il bo'lishini yoqtirishadi.